Assalomu alaykum. Baytqo'rg'onda 3 sotixli yangi uyimiz sotiladi. Hovlimiz ham juda ham keng, bemalol mashina sig'adi. Hovlimiz keng qilib qurilgan, yashil maydon uchun alohida joy, yozda o'tirishingiz uchun tapchani qo'ysanglar bo'ladi. Qulaylikni o'ylangan holda uyimizni hovlisiga ham hojatxona qurilgan. Bu chiroyli uyimizni narxini esa videoni oxirigacha ko'rsangiz bilib olasiz. Uyimizda alohida podval ham mavjud. Katta hol, undan tashqari to'rtta xonasi mavjud. Birinchi xonamizni bolalar uchun yotoqxona qilish mumkin. Ikkinchi xonamiz esa mehmonlar uchun mehmonxona. Yetarlicha keng va katta. Uchinchi xonamiz esa kattalar uchun yotoqxona. Спальня mizdan o'zini orqa hovlisi ham mavjud. Uyimizda двухкомнатный va тёплый pol mavjud. Va uyimizning yana bitta xonasi. Buni xohlasangiz kattalar uchun, xohlasangiz bolalar uchun xona qilishingiz mumkin. Санузел uchun esa alohida akfa eshik qilingan. Uyimiz yangi qurilgan, sifatli qurilish materiallaridan foydalanilgan. Uyimizni narxi esa 117 ming. Agar siz oilangiz bilan shunday uyda yashashni niyat qilgan bo'lsangiz, bizga layk bosib qo'ying.